Pekingdan 9 olishi sirini yana bittasi mashq hisoblanadi. Uslovni qilib, shartdan aytganda, o'zbek tilida tasavvur qilinglar, 400 ta so'z bor deb tasavvur qilsak, ingliz tilida 1200 ta so'z bor. Shuning uchun ham har doim mana prikol aytaman. Agar Vova degan bola, Lulochka degan qizni yaxshi ko'rib qolsa-da, yangi qiz keldi, masalan, o'rinmoqchi. Endi slavari ochadi, endi o'zbekcha podkast qilish kerak-ku. Menga kulishing yoqadi deb aytmoqchimda, qaradi, kulmoq, qarasa irjaymoq chiqdi. Tirjaymoq chiqdi, to'g'rimi? 50 dan ortiq sinonimi bor ekan kulmoq so'zini. I, ana Vovochka oldi. Bordi Lulaga, endi duxni yig'di, bordi Lulaga borib aytdi, Lulochka, menga sen tirjayishing juda ham yoqadi. Yur darsdan keyin muzqaymoq yeymiz desa, Lola unga даже qaramaydi ham. Nega? Chunki u xayolida o'ylaydi, shu unga kompliment qildi, menga kulishing yoqadi dedi, va xolanki aytib qo'ygan narsasi u вообще anti-kompliment hisoblanadi.